saudiya arabistoni cho'lda 1 trillion dollarlik osmonopar bino qurish rejasini e'lon qildi o'zbekistonda homilador ayollarga davlatdan 2 million so'm ajratiladi samarqandda zil yuk mashinasi ko'prikdan tushib ketdi toshkent ko'chalarida fuqaro avtomobil yukxonasida vannada cho'milib yurgan aks etgan video tarqaldi saudiya arabistoni cho'lda 1 trillion dollarlik osmonopar bino qurish rejasini e'lon qildi mirrerline balandligi taxminan besh yuz metr bo'lgan ikkita binodan iborat bo'ladi ular bir yuz yigirma kilometr uzunlikdagi cho'l qirg'oq va tog' landshaftlari orqali bir biriga parallel ravishda turadi o'zbekistonda homilador ayollarga davlat tomonidan 2 million so'm ajratiladi 1 sentyabrdan boshlab xususiy sektorda mehnat qilayotgan ayollarga tug'ruq va tug'ish bo'yicha davlat byudjetidan 2 million so'm miqdorda nafaqa to'lanadi samarqandda zil yuk mashinasi ko'prikdan tushib ketdi samarqand shahrida zili yuk mashinasi haydovchisi rul boshqaruvini yo'qotish oqibatida ko'prikdan tushib ketgan haydovchi shifoxonaga yotqizilgan hozirda uning ahvoli yaxshi toshkent ko'chalarida fuqaro avtomobil yukxonasida vannada cho'milib yurgan aks etgan video tarqaldi toshkent shahar ichki ishlar bo'lim boshqarmasi tomonidan aniqlanishicha 1990 yilda tug'ilgan YQ boshqaruvidagi davlat raqami 10 f 167 za bo'lgan labo rusumli transport vositasi yukxonasida 1996 yilda tug'ilgan ysh jamiyatda yurish turish qoidalarini mensimasdan ustiga suv quyib baqir chaqir qilib jamoat tartibini buzgan mazkur holat bo'yicha fuqarolarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksning 183 moddasi mayda bezorilik alomatlari bilan ma'muriy bayonnoma ba rasmiylashtirilib jinoyat ishlari bo'yicha chilonzor tumani sudiga taqdim etilgan sud tomonidan ushbu shaxslarga 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi